Mana hurmatli obunachilar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Xohlasa 2016-yil Damas'imiz 4100 dollarga baraka bo'ldi. 4100 ga. Takatkalar nimasi qo'yib qo'yilgan. 4100 ga. 5-10% пятно chasi bor deb, 5% ozgina joyda пятно si bor desak, 4100 ga baraka bo'ldi. Mayli, gaplashamiz. Olganga ham, sotganga ham Xudo barakasini bersin. Bismillahirrohmanirrohim. Hammaga assalomu alaykum. Iqboljon Uz kanalimda avto обзор kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari hamda avtomashina ishqibozlari. Mana bugun haftaning chorshanba kuni, 7 yanvar 2026-yil, biz Farg'ona viloyati, Qo'qon shahri, Qo'qon mashina bozoridamiz. Inshaalloh bugun sizlarga Qo'qon mashina bozoridan avtomashina narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishingiz mumkin. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalda yangi mehmonlar bo'lsa, ekraningizda o'ng tomonda qizil obuna bo'lish yokida подписаться tugmasi bor. Shuni bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalar, biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, videosimizda Damaslar qatoridan Damaslar narxini yoritib berishni boshlaymiz. Inshaalloh mana shu birinchi Damasimiz обзор imizda. Yili 2006, ha? Aka. Краска si qanaqa? Краска si kapalaydi, пятно si bor. Ha. Qolgan joyi toza. Suyagi butun xolos, ha? Пробег qancha? Detal almashmagan aka. Yurgani qancha? 220 mingga borib qoldi. 220 mingga borib qoldi. Mana, hurmatli obunachilar, yo'q. 2006-yil, краска toza deyishyapti. O'sha birinchilardan ekanda, cho'chqa Damasda. Birinchilardan ekan. Hurmatli obunachilar, tashqaridan ham bitta ko'rsatib qo'yaman, keyin salonlarni bitta ko'rsatamiz. Yurgani halol o'ziniki 220 ming, ha? Yurgani halol aka. Ha. 2006-yil, краска toza deyishyapti, xudo xohlasa. Bitta kapalagida bitta nimasi bor ekan. Mana salon holatlari, hurmatli obunachilar. Yurgani 216 ming, 220 mingga yaqinlashib qolibdi. Halol o'ziniki deyishyapti. Halollar yaxshi, yangi holatda bo'lsa. Motor nimada ishi yo'qmi axir? Motor, коробка. Motor, коробка moslari. Motorlarda ovoz yo'q, ha, xudo xohlasa. Orqasi ochiqmi? Mana, hurmatli obunachilar, sizlarga shoxida ko'rsatib o'taveramiz. 2006-yil. O'sha birinchi chiqqan cho'chqa Damaslardan ekan, hurmatli obunachilar. Mana. 2006-yil. Bitta kapalagidan краска si bor deyishyapti. Qolgan yerlari hech qanaqa detal almashmagan. Удар yemagan deyishyapti, xudo xohlasa. Mana salon holatlari. Qolgan imkon qadar ko'rsatib o'tiramiz. Mana. Boyga pulini nechi pul deyapmiz buniki? 3100 deyapmiz aka. 3100. Shu beramiz. Kami bor. Bermaganimiz bo'ldimi? Har xil bo'lyapti aka. Ha, jazma so'ragan yo'q hali. Ha. 2700, 2800 qo'shyapti. Ha. 3100 ni o'tib beramiz. O'tib beramiz aka. Kami beramiz xohlasa. Документ bo'yi bitaveradi, ha? Документ, xohlagan документ. Xohlasa o'tkazib olaveradi, xohlasa gen ham berilaveradi, ha? Gen ham berilaveradi, onlayn desa onlayn ham qilib berilaveradi. Ha. Bu документ yutaveradi. Bu документ yutaveradi. Faqat naqami yo variant bank yo'llari ham bormi? Variant yo'q, bank qilib berilaveradi. Bank bersa beraveradi, ha? Variant Bir yo'q. yarim ming bilan bank chiqaradi. 1,5 million bank chiqaradi, ha? Yili eskirog'i, shunga ko'p Ha, pul bunday. chiqaradi. Bo'ldi. Telefon nomer qo'y ekan. 90lik 90lik 589 90lik 589 90 90 93. 90 93. Boyga rahmat, bozor bersin. Charchamang. Mana ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli obunachilar, 2006-yil, bitta kapalagida пятно cha bor deyapti. Qolgan joylari butun, xohlasa. Shu bir yuzdan kami bor ekan, xohlasa. Hurmatli obunachilar, barakalar savdo bo'lyapti. Sotib beraman. Mana shu Damas'im savdo bo'lyapti. 55, 7,5 minglarga bitadi. 5500. Bitadi, bitadi. Yilini bilmadi, yilini bilamiz. 5500 ga savdo bo'lyapti. Mana shu. Yo'q, rozi bo'lib so'rangchi. Rozi bo'lib so'rangchi o'sha 50 dollarga. Mana shuncha odam so'raymiz ekan. Mana shuncha odam. So'rangchi rozidan. Qo'shib. Buni uchidan bu boshqa odam qo'shmaydi shu. So'raysizmi? Birinchi mashinasi ekan, savob bo'ladi. Bitta oilani xursand qilsangiz. Savob bo'ladi. Xursandmi? Xursandmisiz? Xursandmisiz? 50 so'm qo'shasiz, 50 so'm. 50 so'm siz qo'shasiz, 50 so'm tushaveradi. Xursandmisiz? Men bitirdim savdolarni. Men bitirib bersa agar, men so'rayman. Bersa. Xursandmisiz, og'a? Bozorda odammiz. 50 so'm siz qo'shasiz, 50 so'm. Xursandmisiz? Daraki. Oldi uni. Ko'rdilarmi? Keldim bitta akalar mana. 5550 ga. Yili nechiga? 20 yil. Barakasini bersin. 74 ming yurgan Damas, kraskasi toza, bitta ozgina rektovkasi bor ekan. Mana 2020 yil hurmatli obunachilar. 5550 ga baraka bo'ldi, gap yo'q. Voy, meni oldilar emaslar hozir. 74 Konfet qo'yasizlarmi hozir? 5550 ga gap yo'q, baraka bo'ldi. 2020 yil 74 ming probeg. Hurmatli obunachilar, 5550 ga. Ana shu Damasimiz. 5550 ga. 2020 yil 74 ming probeg deyishyapti. 74 ming. Gap yo'q. Olganga ham, sotganga ham Xudo barakasini bersin. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi Damasimiz. 21 ga 22 a? Shunda kuzov 22 bo'ladi. Kuzov 22. Texpaxta 21 bo'ladi, a? 21. Yurgani 94 ming deb qo'yamiz. Halol o'zini aka. Mana hurmatli obunachilar. 21 ga 22. Balonlar yangi, yaxshi, mana balon holatlari. Yurgani o'zinikimi halol? Bemalol. Kraska toza deyishyapti mana, hech qanaqa. Mana petno ham yo'q даже, xudo xohlasa. Mana chexollar qilingan poliklar mana, hurmatli obunachilar. Salon holatlari. Yurgani mana 95 mingga почти. Yurgani halol deyishyapti. Motor korobka nimalardan ishi yo'qmi axir? Moz. Yaxshi xudo xohlasa. Mana hurmatli obunachilar, orqa tarafdan ko'rinishlari sizlarga. Yurgani 95 ming halol deyishyapti. Bismillah. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari hurmatli obunachilar. Mashinada ish yo'q deyishyapti xolos. Holatlar minuslar ekan. 2021 ga 22. Kela. Mana. Chexollar taqilgan. Mana qator ko'rsatib o'tamiz. Boyka pulini nechi pul deyapsiz endi buni? Obunachilaringizga bo'ladigan narxi o'zi 5,5 ming. 5,5 ming. Bo'ladigan narx. Bo'ladigan, o'tmaymiz bundan. Yo'q. Oxiri taqalgan, ha? 5,5. Dokument bo'yi bitiradi, xudo xohlasa. Generalnisi, generalni. O'tkazib bo'laveradi. 5,5 mingga. Faqat naqami yo? Naqdga. Variant variant yo'llari yo'q. Yo'q, Faqat naqqa. Dokument bo'yi bitiradi. Telefon nomeri boy aka? 94lik 94lik 435 94lik 435 31 71. 31 71 ha? Bermaganimiz qancha bo'ldi boy aka buni? Bozorda. So'rab turishibdi endi. Ha. Kelishsa, naqd pul bilan kelishsa, Kelishamiz. 55 ga beramiz. Bo'ldi. Boy aka bozor bersin mana. Hurmatli obunachilar, minarman insonlar bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar. Dokument bo'yi bitaverar ekan. Olsa generalni, olsa avtomobil o'tkazaveradi. Boy aka gap yo'q. Bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi Damasimiz. 21 ga 22. Kraska toza aka? Kraska. Petno ham yo'q hali. Yurgani 107 ming. Hurmatli obunachilar, navbatdagi Damasimiz. Yurgani 107 ming, 21 ga 22. Kraska toza deyishyapti xohlasa. Hech qanaqa petno ham yo'q deyishyapti xohlasa. Mana qator ko'rsatib o'tamiz sizlarga. To'rtta balon yangi. Shu balonlar taqib qo'yilgan xohlasa. Sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Arzimagan mehnat qadrlab mana shunaqa like tugmasini bosib qo'yasizlar. Mana. Salon holatlari, hurmatli obunachilar. Mana. Motor korobka ходовой aka? Zo'r, ha, xudo xohlasa, ishi yo'q, ha? Boy aka, assalomu alaykum. O'zingizlar charchamayapsizlarmi? Mana. 107 ming probeg, hurmatli obunachilar, mana halol o'ziniki. Deyishyapti. Mana, fotoğrafdan ko'rinishlari, hurmatli obunachilar, salon holatlari. Korobka ходовой zo'r xudo xohlasa, ha? Mozlarda ovoz yo'qmi axir? Yo'q, yo'q. Pulini nechi pul deyapsiz aka? Buni. 6 ming so'rayapti. 6 ming. Kami bor. Kami bor. Bermaganimiz nechi pul bo'ldi boy aka bozorda? Savdo qilib ketishyapti aka. Ha. Jazman so'ragan yo'q hali, ha? So'rayapti. 6 mingdan o'tib beramiz xohlasa. Dokument bo'yi bitaveradi, ha? Olsa gen, olsa o'tkazib bo'laveradi, ha? Faqat naqami yo variant variant yo'llarimi? Faqat naqqa. Telefon nomeri boy aka? 97 97lik. 337 97lik 337 21 24. 21 24. Shunga aloqa ochib ko'radi ishqibozlar, ha, boy aka? Rahmat, bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa Aloqa chiqarasizlar. Kraska toza 21-22 107 ming probeg. Gap yo'q. 6 ming kam bor deyishyapti. Minib ko'radi, yoqmasa qaytib oladi. Bo'ldi, ana hurmatli obunachilar, minib ko'rib, ma'qul kelsa pul sen o'zlariga mana. Bo'ldi. Mana 2025 Ya siz o'tiravering, siz chiroyli. 2025-yil. Kraska toza. Yurgani 7,5 ming deyishyapti. Hurmatli obunachilar, Damas'miz navbatdagi. Sizlarga imkon qadar ko'rsatib o'taveramiz orqa tarafdan ko'rinishlari. Medallar qo'yilganda xolos, ha? Assalomu alaykum. Mana chexollar qo'linglar tashalganda xolos, ha? Yurgani 7,5 ming, o'ziniki halol deyishyapti, ha? 25 o'ziniki. Salonga ajoyib mehr berilgan ekanda. Salonga. Chexollar bilmasdan, polilar ham bilmasdan tashlab qo'yilganda xolos, ha? Hamma yo'q o'rnida. Gap yo'q. Chiroyli mashina. Minishga tayyor ekanda, xolos, ha? Mana. Bechiqim. Mana. Bechiqim 25. Kraska toza, 7,5 ming probeg. Hurmatli obunachilar, sizlarga ko'rsatib o'taveramiz. Videolarimiz bor, o'sha bittadan layk bosib ko'rasizlar. Tog'a pulini necha pul deyapmiz endi buni? 8300 baho. 8300 baho aytyapti. Kelishtirib beraman. Kelaversa pul bilan Ha, arzonroq qilib beraman. bermaganimiz bo'ldimi bozorda? 79. 79. 8300 qilib narx aytilyapti, 7900 ga berilmadi, hurmatli obunachilar. Dokumentli bo'y bitaveradi, ha? Xohlagandagi. Xohlasa o'tkazib olaveradi, hozir generalni, ha? O'tkazsa ham mayli, yen ham beraman. Farqi yo'q. Telefon nomer 91 91lik. 673 91lik 693 73 673 94 96 94 96 96, ha? Mashina qayerda ekan? Qo'qon shahri. Qo'qon shahriniki, ha? Tog'a rahmat, bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar, Qo'qon shahrining mashinasi 2025, kraska toza 7,5 ming probeg. 8300 so'ralyapti, 7900 ga berilmabdi. Mana hurmatli obunachilar, Damas One ishqibozlariga Damas One'lardan ham ko'rsatib o'tamiz mana. Yili nechi dedik boy aka buni? Yili nechi dedik? 2011. Ha, kraskasi? Petnolar bor, ha? Strashni udar kaltagi yo'q. Yurgani 328 ming yurganiga yurib turibdi. Obunachilar, bilan bir qator ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Salon holatlari mana hurmatli obunachilar. Damas One pul topaman degan insonlarga yuk tosh. Mana 328 ming halol deyishyapti mana salon holatlari. Mana yurgani halol deyishyapti 328 ming o'ziniki. Damas One pul topaman degan insonlarga. Boyaga korobka mos, hadovoy motor yaxshimi axir? Super aka motor. Ishi yo'q edi xolos, ha? Ha. Mosda o'zimiz bo'ladi, ha? Strashni batam edi xolos, ha? Pulni necha pul deyapti boyaga buni? 3000 o'tib beramiz. 3000 dan o'tib beramiz. Bermaganimiz bo'ldimi bozorda? Necha pul bo'ldi? 2,5 ming qilishdi. 2,5 ming qilishdi, berilgan yo'q. Unga qo'shamiz. Ha. 3000 dan o'tib beramiz xolos, ha? Dokument bo'yi bitaveradi, ha? Ha. Xohlasa generalni, xohlasa o'tkazib olaveradi, ha? Telefon nomer boy aka? Nechilik? 91lik 684 11 33, ha? Shu kodlar mana shu raqamga aloqa chiqaradi, xolos, ha? Qayerda mashinasi boy aka? Bag'dodda. Mana hurmatli obunachilar, o'zi Bag'dodda mashinasi ekan. Bilarman insonlar bo'lsa 3000 dan o'tib beramiz deyishyapti, 2,5 mingga berilmayapti. 2011-yil kraska toza deyishyapti, petnolar bor deyishyapti, gap yo'q.